Masalliq, retsept hammasi o'rgatiladi, под ключ. Qayerga olib borib qo'yiladigan bo'lsa, olib borib qo'yishlari, o'rnatishlari, yig'ishlarigacha hamma narsasi под ключ. Tushuntirib, Qilib o'rgatib yuborasiz. Beriladi. Hamma retseptlari, masalliqlari tashlab kelinadi, qayta o'rgatiladi. 100%. Hech qanaqa sinoati qolmaydi. Ishlatib kuncha tepasida Ha, turib berasiz. ha, yo'q, Aloqada bo'lasiz. Buni umrini oxirigacha turib beramiz. Muammo yo'q. Buzilsa ham ustalari hamma tomonlama bor. O'zimizda vaqt yetishmoqda bu sohani. А так оборудование Xitoy, toza, yangi оборудование. Ani naryoqda turgan mashina lentasi uzun davomi bor, a buni. Buni o'zi emas, davomi bor. Salomat bo'ling, ukam. Kimga qiziq, aloqaga chiqinglar. Yaqin ukamizda bor ekan, shuni yoritib yuboraylik. Mana, Xudo xohlasa, bahor ham keldi, yangi ishlarni boshlab yuboringlar. Yurtdoshlar, salomat bo'linglar.